Ramazon etib keldi Yo'q, eshigingizga. kamroq qilmaydi. Qo'chqordek o'g'il bersin beshigingizga. Ijro. To'g'risi, olmaga ham tortmayapti-da. Man maksimum mana shu tishlangan olmada ekan. Shunchaga solib qo'ydi. Yo'q, aka, to'xtab turing, siz ozgina недоразумение bo'lib qoldi manimcha. Hozir biz sizga haqiqiy ijroni ko'rsatib, bitta bir minut shunda. Aka, ketib qol, bir minut. Ha, bo'pti ukam, mana bir minuting bor. Ketdi mana, qani. Ramazon etib keldik eshigingizga. Qo'chqordek o'g'il bersin beshigingizga. O'choqda kul, karmonda pul. Chiqara qoling ming pul. Ming pulli bog'i bor, bog'ida anori bor, anorini ichida shaqir shuqur pullar bor. Olib chiqing, olib chiqing, tog'oraga solib chiqing, tog'oraga sig'masa cho'ntagingizga solib chiqing. Bax bu otamiz, 1000 so'm bersangiz ketamiz. Bo'ladimi, aka? Zo'r, ukam, gap bo'lishi mumkin emas. Давай. Faqat sheriklaringga berib yubordimda, o'sha ertaga kelarsan, xo'p? Ha, давай.